Cüme mübarek. Allah'ım sizlerini daim kollasın, umringiz uzun mazmunli o'tsin, oilangizga rahmat baraka yog'dirsin, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, onadan tug'ilgandek begunoh bo'ling, iymon nuriga doim siz shung'ing, doim shodon va xursand yuring, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, barcha ezgu tilagingiz ijobat bo'lsin, o'qigan kitobingiz tilovat bo'lsin, uyingiz o'g'il u qizlarga to'lsin, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, sizlarga doim baxtlar tiladim, Allohdan siz uchun jannat tiladim, baquvvat iymon u sog'lik tiladim, juma ayyomingiz muborak bo'lsin.